Kofigandrat maktab hovlisi chang yo'llar, sumkada orzular, yuraklarda shovqinlar. Parta orta darajalar chizganmiz, kim bo'lamiz deb osmonni bo'lganmiz. So'nggi qo'ng'iroq ko'zda yosh, ishda olov. Biz uchishga tayyor edik, bilmasdik sinov. Vaqt esa tez, bizdan ham tezroq yugurdi. Kimnidir sindirdi, kimnidir yanada pishirdi. Oddiy kunlar, aslida boylik, o'sha davr hayotdagi eng sof to'ylik. Endi tushunaman bir haqiqatni, bolalik qaytmaydi lekin do'stlik qoladi. Yo'llar boshqa, manzillar uzoq, kimdir jim, kimdir balandroq. Lekin bugun bir joyda turib, his qildim rishta hali ham tirik. 22 yil o'tsa ham biz o'sha sinfmiz, o'sha jamoa. Hayot bizni uzoqqa elgan, lekin qalblar orasida yo'q masofa. 22 yil o'tsa ham ismlar qalbda o'chmadi zarra. Bu oddiy uchrashuv emas bugun, bu taraf, bu do'stlik, bu katta sahna. Kimdir ota bo'ldi, kimdir ona, kimdir sahnada, kimdir yana yo'lda, kimdir musofir, kimdir shu yurtda. Lekin ildizimiz bir, o'sha sinfda. Sochga oq tushdi, vaqtimiz o'zi, lekin ko'zda yonadi yoshlik nafasi. Rasmlar eskirdi, xotira emas. Biz oddiy sinf emas, biz bir nafas. 22 yillik sadoqat, bu gap emas, bu isbot, haqiqat. Bugun yana birga turgan bo'lsak, demak do'stlik yengan masofat. Eslaysanmi Betaruf kechasini, eslasammi o'sha raqslarni? Biz ulg'aydik, lekin ishimizdagi bola hali ketmadi. 22 yil o'tsa ham